Assalomu alaykum. Bugun yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar haqida ko'p va ko'p gapirmoqdamiz. Mana shu imkoniyatlardan foydalanayotgan yoshlar yurtimiz rivojiga o'z hissalarini qo'shmoqdalar. Bu ko'pgina jabhalarda namoyon bo'lmoqda. Aynan bugun e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan yoshimiz ta'lim jarayonida yangilik qilishga harakat qilmoqda va buni uddasidan ham chiqmoqda. Bugun e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan yoshimiz faoliyati bevosita maktab va maktabgacha ta'lim bilan bog'liq. Shunday ekan, mamlakatimizda aynan mana shu sohaga oid bo'lgan ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Mamlakatimiz aholisi so'nggi 34 yilda 2 karra o'sib 38 milliondan oshdi. Hozirda maktablarda 6,5 million o'quvchi ta'lim olyapti. So'nggi 8 yilda 500 ga yaqin yangi maktablar qurilgan bo'lib, mavjudlari kengaygan hisobiga 1 million o'quvchi o'rni yaratildi. 200 mingdan ziyod o'g'il-qizlar esa xususiy maktablarda o'qiyapti. Mana shu xususiy maktablarda yosh pedagog kadrlar rahbarlik qilib, buni juda ham a'lo darajada uddalashyapti deb bemalol aytib o'tamiz. Bugungi qahramonimiz Nigina ham bir emas, 2 ta xususiy maktabga rahbarlik qilmoqda. Bu sohamni bekorga boshlamaganmiz. Endi birinchi asoschi onamlar bo'lganlar. 7-avlod o'qituvchilarning oilasidanmiz. Mani dodamlar 7-avlod dodamlar aqoidan eshon bo'lganlar. O'zlari madrasa qurib, hamda shu madrasaning ichida ta'lim, tarbiya olib borganlar. Faoliyatimni endi 17 yoshimdan boshlaganman. Asosan boshda boshqaruvda bo'lmaganman, endi yordamchi hisobida bo'lib yurardim. Rahbarlik faoliyatimni boshlaganimga 4 yildan oshdi. O'qish ham qilganman orada. Magistraturani hamda hozirgi kunda doktoranturani ishini olib boraman. Mavzuim endi o'zim sohamga asoslangan. Asosan mana shu ta'lim sohalari bo'yicha faoliyat yuritaman. Ingliz tilidan dars berardim. Ingliz tilidan dars berardim. Bolalarga shu IELTS saboqlari berib, sekin-astalik bilan 1 yil davomida ingliz tilidan dars berdim. Qo'shimcha tarzda ma'naviyat darslarini olib bordim, chunki bakalavriat ishim maktabgacha ta'lim bo'ldi va magistraturaga kirishim uchun qanchadir hisobda menga ta'lim yo'nalishlarini boshqaruvga yo'nalishga topshirdim va shunga menga ma'naviyat ishi bo'yicha va yana bitta-ikkita yo'nalishlar bo'yicha darsliklarni o'tgan bo'lishim kerak bo'lgani uchun ma'naviyat ishlari darsligini berdim. Biror ishni boshini tutib, buni amalga oshirayotgan paytingiz bugun velosipedni qaytadan kashf qilib o'tirishingiz shart emas. Aytmoqchi bo'lganim, bir sohada o'sib, rivojlanmoqchi bo'lsangiz, buni siz o'z ishining ustalaridan o'rganib olsangiz bo'ladi. Qiynalib, ixtiro qilingan narsani o'ylab topishning hech ham hojati yo'q. Niginaga esa bugun 2 ta maktabni boshqarishda unga onajonisi ko'maklashmoqda. Ya'ni uning ustozi bor. Ustoz ona bo'lsa, ish yana ham unumli bo'lsa kerak-a? Nima dedingiz? 2015-yilda men tadbirkorlik faoliyatini boshlaganman. Ilk bor tadbirkorligim 2015-yilda shu bog'cha ochganman. Bog'chani ochganimdan keyin bolalar juda ham ko'payib ketgan. Ilk bor bog'cha ochganimda o'zimni o'g'limni bog'chaga berganman. Juda ham yaxshi o'rab kelgan. Va shu o'g'lim turtki bo'ldi, maktab ochdim. Lekin bitta narsani aytib o'tmoqchimanki, ayollarga eng hamma taraflama qulay. Undan tashqari ayollar bilan ishlaydigan kasb bu menimcha bog'cha deb bilaman. Shu kasbga nisbatan juda ham mehrim boshqacha bo'ldi. Bog'cha ochdim, keyin undan keyin maktab ochdim. Yana bolalarimiz ko'payib ketdi, talablar ota-onalardan juda ko'p talablar bo'ldi. Bundan tashqari o'zimni ota-onalarim, ya'ni menda kelib o'qiyotgan ota-onalar Uchtepada bog'changiz yo'q, Mirzo Ulug'bekda bog'changiz yo'q deb menga ota-onalarimiz o'zi olib borib yerlar ko'rsatishdi. Shu yerdan bog'cha oching, biz Mirzo Ulug'bekdan kelib sizni bog'changizga kelyapmiz degan anaqalar bo'lgandan keyin yo'q, Mirzo Ulug'bekga bordik.
tenderlarda ishtirok etdik, Uchtepaga keldik va shundan keyin yer oldim va noldan yana bog'cha qurishni, yana kengaytirish faoliyatini, bog'cha sohasida kengaytirish faoliyatini olib bordik. Farzandini o'zini bog'chasidan maktabga chiqishini istagan ona keyinchalik uni o'zini maktabiga borishni ham istadi. Shuning ortidan maktablar ochilib ketdi. Shu holatga qarab, ayol uchun eng katta motivatsiya bu uning bolasi deb hech ikkilanmasdan aytishimiz mumkin. Bunday olib qaraganda yoshimga nisbatan to'g'ri sal boshqarish ham qiyin deyishadi, lekin bunday olib qarasam baribir boshqaruvda bo'lib yurgan odam, boshidan mana 3 yildan beri boshqaruvda bo'lib yurgan odamga qiyin emas deb hisoblayman. Onajonimlar birinchi meni o'qituvchim bo'lganlar, murabbiyim, muallimim bo'lganlar. Ulardan birinchi saboqimni onamlarning o'zlaridan olganman. Onamlardan motivatsiya, onamlardan ilhom, onamlardan kuch olganman. Onamlar asosiy yo'lboshchim ham bo'lganlar bu sohaga kirib kelishimga. Chunki men boshlagan ishlarni sen qilmasang kim davom qiladi degan savolni qo'yganlaridan keyin yuridikaga kirayotgan joyimda yo'nalishim o'zgarib ketgan. Magistraturamni o'qiganman, ta'lim yo'nalishlarini boshqaruvda o'qiganman. Hozir doktoranturaga kiryapman endi, boshlayman kirishni. 10% dan 25% gacha grant yutib olishgan o'tgan yilgi bolalarimiz. Xuddi shunaqa 10% dan 25% ga reyting qo'yib beramiz. Yutgan bolalarni, mana shu yil davomida zo'r o'qigan bolalarga biz grant qilib beramiz. Mana bu yil o'zida xabaringlar bor, o'zinglarni mana necha marta gapirib o'tdim, 300 milliongacha bizda grant berildi. Ayni hisob kelgan bolalarimiz bor, spartakiadalarga chiqqan bolalarimizga lgota berilyapti. Bularning orqasidan boshqa bolalar tortib ketish maqsadi bizada. Aql yoshda emas, boshda ekan. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bizga hozir juda ham katta yo'l ochib beryaptilar. Yoshlar qilishsin, yoshlar harakat qilsin. Yaqinda yoshlarga tadbirda ham ishtirok etdim va faqat kuch, ilhom, motivatsiya olib kelganman u yerdan. Yoshga qaramas ekan. Odamlar misol uchun 19-20 ga kirganda o'zini birinchi millionini ishlab topishyapti. Ba'zan 30 ga kirganda odamlar topa olmayapti shu narsalarni. Qancha odamda harakat bo'lsa, motivatsiya bo'lsa, harakat bo'lsa va shunaqa prezidentimizdan yordam bo'lsa, hech narsa to'sqin bo'la olmaydi. Okay guys, the first formula is about what? The more plus subject plus verb. Next one, comma, the more plus subject plus verb. Har birining o'ziga yarasha xarakteri bor bolalarni. Misol uchun o'zi tushunib olish kerak, ustoz kimga qanaqa muomala qilishini. Shuning uchun ular agar doim qattiq qilib turaversangiz, zug'um qilaversangiz, ular qilmay qo'yishi mumkin misol uchun. Hamma xarakterini bilib olish kerak birinchi o'rinda. Shunga qarab muomala qilib har biriga yondashib qiziqtirib olish kerak o'quvchilarni darsga. What is the difference? Without noun. Second one is with noun. So, okay, you read example. Hurmatli prezident, ustozlarga, pedagoglarga ayniqsa juda ham e'tibor katta. Ayniqsa oylik masalasi kelganda, ular misol uchun har bir ustozi o'ziga yarasha yo'nalishi bo'yicha sertifikatlar olsa, ko'p turgan ustamalar qo'yilyapti. Misol uchun u ustozga yana ham motivatsiya bo'ladi, yana ham ko'proq o'zini ustida ishlashi kerak. Misol uchun natijada o'zini ustida ishlagandan keyin o'quvchilarga katta yordam bera oladi. Xo'p, malaka oshiraman deyishga keladigan bo'lsak, ustozlar hozirda ayniqsa universitetlarda ham, xususiy maktablarda ham, hamma joyda ham chet ellarga borib ham malaka oshirib ketish imkoniyatlari yaratilgan hozir. Pedagoglarimiz, yoshlarning o'zi ham hozir jamg'armalar bor, misol uchun El yurt umidi degan jamg'armalar bor. Hozir 9-sinf yoki 11-sinf bitirgandan keyin chet elga davlat hisobidan stipendiyantlar berilyapti ularga. Yeb-ichish hamma sharoitlar yaratilib, borib grant asosida o'qib kelishga sharoitlar yaratilgan hozir o'quvchilarga. Uning uchun birinchi o'rinda ustozlar o'quvchilarni yaxshi natijalar bilan chiqarib, yaxshi natijalar sertifikatlar olsa, hozir sharoitda juda ham yoshlarga ayniqsa.
birinchi ahamiyat beradigan narsam pedagogga malakasiga va olib boradigan mana shu ishlarni salohiyatiga qarayman. Chunki hamma o'zini o'qib chiqqan kadr pedagogman deb aytolmaydi, lekin pedagoglik mahorati bo'ladi. O'sha mahoratga mos keladigan odamgina o'zini pedagog deya oladi. Ya'ni nima desam bo'ladi, hozirgi kunda bolalarga ta'lim berish juda ham qiyin-da. Ya'ni bitta bolaga individual yondashish kerak. Ikkinchi bolani xarakteri bo'ladi, uchinchi bolani o'ziga yetarli xarakteri bo'ladi. Shu xarakterga moslashish uchun pedagogga o'zining mahorati bo'ladi. Mahorati nimadan bilinadi? O'zini mana shu pedagoglik faoliyatini olib borayotgani, darsda yondashayotgani, 15 tadan bolalarni qiziqtira olishiga qaralyapti-da. Bolalarga ta'lim berish juda ham qiyin bo'lib ketgan. Chunki sifrizatsiya juda ham kuchli. Bolalar tez chalg'iydi va pedagogga qiziqtira olgani shu mahoratidan bilinadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bugun yoshlar orasida xalqaro sertifikatga ega bo'layotganlar juda ham ko'p. Ayniqsa voyaga yetmagan o'quvchilar orasida mana shu sertifikatni olayotganlarning ko'pligi tahsinga sazovor. Men o'ylashimcha hammari har xil bo'ladi, lekin o'zimni tajribamdan kelib chiqqanda 1,5 yil vaqt ketdi. 1 yil grammatikani o'rgandim, keyin yarim yil aynan imtihonni yo'nalishida o'qidim. Kuniga necha soatda shug'ullandingiz? Hop, kuniga kamida bir 2-3 soatdan bo'lgan bo'lsa kerak, lekin bir xillarda kecha soat 12gacha o'qish ham vaziyatlar ham bo'lgan. Ko'chaga chiqishni to'xtatib qo'yganman o'sha paytda, shu o'qishga tayinlanayotganimga, lekin telefon ham bo'lib turgan orasida, lekin unchalik oldindagi ko'p emas. Ancha kamaygan. Hozirchi? Hozir ham unchalik ko'p emas. Babadan hozir endi men B2 olgan bo'lsam ham, B2 olgan bo'lsam ham, C1 ga harakat qilib, yana balandroq urovnga chiqishga harakat qilaman. Endi hali qachon topshirishim aniq emas, lekin harakat qilaman. Topshirib, balandroq level olishga harakat qilaman. Ingliz tili o'qituvchilaringiz qanday? Ular hammasi zo'r. Bittasi Mr. Elbek va ikkinchisi Mr. Emanuel. O'zining yo'nalishidan Mr. Emanuel speakingdan o'tgan va Mr. Elbek grammatika bilan, vocabularydan ancha zo'r bizga bilim berganlar menga. But the specific one which I am good is definitely football because doktor bo'lmoqchiman. Boshida 8 kichkina paytimda 1-2 yil oldin kirurg bilan ozgina tayinlanib biologiyadan, keyin unga ancha o'qish kerakligiga sal-pal erinib qoldim-da va shundan keyin hozir stomatologga o'rganyapman. Uydagilar ham o'zi doktorda aytgan, juda ham qiyin bo'ladi, juda ham ko'p o'qiladi va shuncha kompetensiyani orasida ajralib chiqib yaxshi karyera qurish juda ham qiyin bo'ladi deb aytishdi. Shuning sal o'zgarib, boshqa yo'nalishni tanladim. Maktabdan foyda deyarli 70% chiqib ketadi, 70-80% chiqib ketadi. Chunki pedagoglarning hozirgi kunda maoshi yaxshi berilishi kerak. Bitta yo'nalish emas, bizning maktabimizda birinchi yo'nalishimiz bu tibbiyot yo'nalishi, ikkinchi yo'nalishimiz bu IT dasturlash va matematika yo'nalishi, uchinchi yo'nalish bu til sohalari yo'nalishi. Bitta maktabimizning o'zida 3 xil til ta'lim beriladi. Bu ingliz tili, koreys tili va xitoy tili darslari yo'lga qo'yilgan. Bu maktab ham sport bo'yicha ham ingliz tilini o'rganish kerak. Men IELTS olishim kerak-da. Shunga ingliz tili bo'yicha ham sport bo'yicha ketmoqchiman, shuning uchun shu tanladim. Bitta o'zining yotoqxonasi, ham yigitchar, hammasi o'zini ichida, shunga shu tanlagan. Kelajakda men IELTS olib Garvardga kirmoqchiman. Men MMA ga qiziqaman. Men boksda 3 yil qatnashganman. Qo'lda zo'r urishaman, endi oyoqda o'rganyapman. Hozir shu yerga kelib, endi keyin UFC ga kiramiz. Bizani tugagan haftamiz haqida gapirib o'ta qolaylik. Bizani tugagan haftamizda bolalarimizni taekwondo bo'yicha Qozog'istonga borib kelishdi, turniga borib kelishdi. Bolalarimizni nufuzli 2-o'rinni egallab kelishibdi. Maktablar orasida shu munosabati bilan yig'ilganmiz, kengash yig'dik. Xo'p, biz bu maktabni ham sizlarni ham o'zimning nomimdan tabriklamoqchiman. Harakatdan to'xtamaylik.
o'rinda sifat deb bilaman. Chunki qancha reklama qilmang, sifat bo'lmagan joydan bola ketishni boshlaydi. 1 yil o'qiydi, mana yil qanchadir vaqt davomida baribir o'qiydi. 1 oy o'qiydi, 1 yil o'qiydi, lekin bola baribir ketadi. Oxir oqibat ketadi. Nega? Chunki ta'lim sifati yomon bo'lgani uchun. Pedagoglarni, kadrlarni o'sha mahoratiga qaraladi. Ta'lim bera olmagan pedagog o'zi kim? Boshqara olmagan paytlarim asosan yoshligimga taqalgan hamda tajribam kamligi hisobiga taqalgan. Onam bilan yo'l ko'rsatardilar, albatta. Shunaqa adashib qolgan, tushunolmay qolgan lahzalarimda yordamlashib, bundoq qiladi deb yetakhlab berardilar. Ushardilar, "Ey, haligacha eplamading, tushunmaysan" deb o'sha qilardilar. Hayot ajoyib. Ba'zan yetishmay qolgan e'tibor bolaning ota-onasi oldida yana ham ko'proq harakat qilib, ularga nimalarnidir isbotlashiga undaydi. Bu unduv esa bolani muvaffaqiyatli bo'lib voyaga yetishiga xizmat qiladi. Bu oilaning barcha ayollari faol. Niginaning buvijonisi hali ham tug'ruqxonada akusher-ginekolog bo'lib ishlaydi. Ayol kishini yoshini aytib bo'lmaydi deyishadi-yu, ammo qiyos qilishingiz uchun bu nuroniy, shu bilan birga zamonaviy buvijonning 65 yoshda ekanliklarini aytkim keldi. Hali ham insonlarga manfaatli bo'la olishlik bu oilaning asosiy shiori ekanligini shu xonadon muhitida siz ham his qilishingiz mumkin. Ishlaganman, o'zlikdan nima bo'lishgan vaqtim bo'lmagan. Uni ham katta qilganlar. 100%. O'qishiga ham bormaganman bilan, o'ziga o'zi o'qigan, o'zini kuchi bilan institutga kirgan, o'sha nimalarni ham bitkazgan, o'zini kuchi bilan kirib. Bolalarni qo'yib yuborganman, o'ziga katta bo'lishgan, o'ziga nima qilishgan. Uyim ishim dejurstam, roddomim, og'ir kasalim 2 kunlab, 3 kunlab qolib ketganman. Shunaqa qilganman. Buvilari, xolalari katta qilishgan. Nigina hozir 23 yoshda. U 2 maktabni boshqaradi va onajonisiga maktabgacha ta'lim tashkilotini yurg'izishda yordam beradi. Shu bilan birga u hozirda aynan ishlayotgan yo'nalishi bo'yicha doktoranturaga yo'nalgan va o'qishini davom ettirmoqchi. Bolalar ta'limi bo'yicha esa 20 dan ortiq ilmiy maqolalar ham yozgan. Ammo birinchi navbatda ishda tajriba bo'lishi kerakligi sir emas. Nigina bugun ishlab tajriba orttiryapti. Ishimizda ko'p bo'lib ketgani hisobiga ozgina ta'limda qiynalib qolgan paytimiz bo'lardi. Ya'ni bittada ham o'qish, ham ish olib borish bab qiyin-da. Shunga opam bilan o'qimagan paytlarim nega sen o'qituvchilik qilyapsan, bo'lmasam o'zing o'qimasang deb ushardilar. Endi u motivatsiyani yo'qolishi deb hisoblayman-da. Motivatsiya berib turadigan baribir turtki odam bo'lishi kerak. Shu katta turtkini onam berganlar menga. Yangi ish boshlashda eng qiyini nimada ekanligini bilasizmi? Bu boshlashda, undan keyinchi, undan ham qiyinichi, chekinmasdan davom ettirishda. Bu yog'ini qahramonimizning o'zidan eshitamiz. Ish boshlamoqchi bo'lgan yoshlarga nimani qanaqa tavsiya bergan bo'lardim, lekin to'xtash kerak emas. Shunaqa motivatsiya bo'lib turgan paytda, shunaqa prezidentimizdan qo'llab bo'lib turgan paytda yoshlar to'xtash kerak emas-da, rivojlanish kerak. Rivojlanish, harakat orqasida baribir baraka bo'ladi. Bugun Nigina va uning oila a'zolari bolani o'sib, unib rivojlanishida bog'cha va maktab faoliyatini yo'lga qo'yishgan bo'lib, o'zlari voyaga yetkazgan bolaning ta'limini davom ettirib, uni katta hayotga qadam qo'yishi uchun professional tarzda ishlamoqdalar. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, bugungi kunda aynan ta'lim bo'yicha tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yayotgan paytda kuchli e'tibor nafaqat moddiy tomondan mablag' topishga, balki keng imkoniyatlarga ega bo'lgan katta raqobat maydonida qo'sh tirnoq ichida yashab qolishga ham qaratilgan. Bu esa tadbirkorlardan kuchli sifatni talab etadi. Mana shu sifatlardan biri esa aynan hikoya qilib turganimiz ushbu ona va bolalarning maktabgacha ta'limda qo'llayotgan metodikalarni ko'rsatishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda gap Mariya Montessori metodikasi haqida ketmoqda. Ushbu yondashuvda tarbiyalanayotgan bolaga qilingan ishning to'g'ri yoki noto'g'ri deyilmaydi. Ularga sinab ko'rish, o'rganish va his qila olishlari uchun
imkoniyat yaratiladi. Maria Montessori bolalarni qo'l to'qmasi bilan ishlaydi va undan tashqari bolalarni oyoq to'qmasi bilan ishlaydi. Agarda bolalarni oyoq to'qmasi bilan, qo'l to'qmasi bilan ishlasak, bolalar juda ham aqlli bo'ladi. Bu bolajonlarni ko'rib kundalik tashvishlaringiz biroz chekingandek bo'ladi, ammo degan joylari ham bor. Mukammal sog'likka ega bo'lmagan bolalar qalbimizni og'ritadi. Biz butun dunyodagi farzandlar sog'lom, aqlli, bilimli bo'lishlarini istaymiz. Ammo doim ham bizning istaklarimiz reallikka to'g'ri kelavermaydi. Har bir filiallarimizda sog'lom bolalarning ichida 4-5 ta nosog'lom, ya'ni imkoniyati cheklangan bolalar bor. Mana shu imkoniyati cheklangan bolalar sog'lom bolalar ichiga kirganda nimaga men undan kamchiligim bor? Nimaga men u bolaga o'xshamayman? Nima kamchiligim bor deb o'zini ustida ishlaydi. Undan tashqari pedagoglar ishlaydi. U pedagoglar ishlagandan keyin haligi imkoniyati cheklangan bola boshqa bolalarga qaraganda ham jismoniy, ham ruhiy jihatidan oldinga qarab ketyapti. Chunki imkoniyati cheklangan bolalarni bilasiz, juda o'qishda zo'r bo'lishadi. Kriteriyalarga qaraganingizda ular juda ham aqlli bolalar hisoblanadi. Yozishda, chizishda, she'rlar yodlashda juda ham lider bo'ladi ular. Bizning bog'chalarimizda, ayrim bog'chalarimizda shu imkoniyati cheklangan bolalarni qabul qilganmiz va ularni sog'lom bolalar bilan birgalikda dars olib boriladi. Lekin shu bolalarni, sog'lom bolalarni ko'rganda mana shunaqa harakat qiling, mana shunaqa yurishni o'rganing, mana shularga o'xshaydi deb harakat qilib, haligi o'zini ustida ishlab sog'lom bo'lib ketdi qancha bolalarimiz. Kimdan eng zo'r biznesmenlar chiqadi deb hisoblaysiz? O'ta egiluvchan, aytganingizni qiladigan, fikrini ham bildirishdan iymanadigan boladan deb o'ylasangiz adashasiz. Muvaffaqiyatli insonlarning 90% bir ishga kirishdimi, qaysarlik bilan uni oxirigacha davom ettiradigan, qiynalib qolasan deyishlariga qaramasdan olg'a intilishdan to'xtamaydigan insonlardir. Bugun hikoya qilayotganimiz Niginaning onajonisi ham xuddi shunday bola bo'lgan. Balki Niginaga ham yosh bo'lishiga qaramasdan ortga chekinmaslik onasidan o'tgandir. Bolalarning ichida eng qaysari sen bo'lgansan deyiladi menga. Qilma degan ish qilarding deyiladi. Bir kasal bo'lganimda ham doktor aytgan ekan, sayro yesin degan ekan-da menga. Adam sayroga nonni surib berardilar, yegin til yemasdim. Bo'pti, meni yema, bu yomon bo'ladi, buni yesang kasal bo'lasan deb olib qo'yardi. Nima olib qo'yapsiz? Yeyman deb yeb qo'yar ekanman-da. Adam aytardilar-da, bu qilma degan ish qiladi bu qizim. Hozir qilma desam, barib qiladi. Shoira qo'y, undan ko'ra, xo'p degan bilganini qiladi, barib bu qiladi derdilar-da. O'sha birinchi o'sha bog'cha ochayotgan paytimizda ham o'shani aytdim-ku, yer oldik, o'qildik. O'sha paytda ochganimda ham adam opam nima keragi bor, bitta bog'cha bor, yetadi, qilma degan edi-da. Aha, xo'p deb anaqa qilgan edim, o'shanda qilma demasanga, qilma dema, nimaga qilaversan deb anaqa qilganlar-da. Adam o'tirar, buning foydasi yo'q. Qilma desang ham qiladi, qilma desang ham qiladi derdilar-da. O'shanga o'xshab mana bolalarni anaqa akam bilan meni solishtirgan, ukam bilan meni solishtirgan, ichida endi ana energiyasi, sho'ximan san deyiladi. Bugun Nigina oldiga qo'ygan maqsadlardan chekinishni xayoliga ham keltirayotgani yo'q. U bugun mamlakatimiz tomonidan berilayotgan imkoniyatlarning barchasidan foydalanishni reja qilib qo'ygan. Balki shuning uchun ham onasi bilan birgalikda 15 milliard so'm kredit olishdan cho'chimagandir. Kelajakdagi hozirgi kunda eng katta niyatim bu ta'lim sohasini men rivojlantirmoqchiman. Hozirgi kunda bolalar ham boshqa bitta sohada emas, bir nechta sohada yaxshi bo'lish kerak bo'lyapti-da. Hayot talabi, zamon talabi shunaqa bo'lyapti. Ya'ni siz bitta o'zbek tilini yoki bitta rus tilini bilganingiz bilan cheklanish kerak emas bo'lyapti. Siz ingliz tilini bilishingiz kerak. Adashib qolmasligingiz uchun Xitoyga borganda Xitoy tilini bilishingiz kerak bo'ladi. Biz o'sha ta'lim sohasini maksimal darajada yangi oqimga chiqarmoqchimiz. Bugun o'qiyman, ishlayman degan insonga keling, yosh demaylik, har qanday yoshdagi insonga imkoniyatlar ko'lami keng berilmoqda. Muhimi bular haqida bilishlik va undan foydalanishlik. Bizning vazifamiz esa ana shu imkoniyatlardan foydalanayotgan yoshlarning hayoti misolida ushbu ma'lumot va yangiliklarni sizga yetkazish. Ko'rsatuvimizdan hayotingizni biroz bo'lsa-da o'zgartirish uchun bir nishona olgan bo'lsangiz, demak biz maqsadimizga erishibmiz. Buguncha xayr, omon bo'ling.